Asal qizlar yorib keladi. O'zing gaplashib qo'y lekin. Aha, O'zing birinchi gaplashsanmi? marta deb aytganman. Tayinlaganda tushundingmi xonasiga kirib? Давайте. Аккуратно. Shuni. Assalomu alaykum. Savol berma. O'ylayapsan. To'xta. Asalligini ochki nimaga yechdi bilasan? Judayam go'zal. Sochlari uzun 90 60 90 ko'ti begemot ko'ti. Bilasan, man hayajonlanman, qo'rqaman man. Omadli insonligini bilasan. Nimaga qo'rqasan o'g'il bolani? Ketayda nima qilasan baribir? Kirasan, yotasan, dam olib chiqsan, от души. Man ertaga nevaralarimga nima deyman man? Am siktim deysan. Xatada demayman-ku. Xatada deysan. Ketaylik, jigarim. Qo'rqyapman. Ye bilak, yo banana. Ishonamay, блядь. Mushuk. Amiga tushib ketdimi? Go'zalim bu kecha men bilan qoling. Bilardim, bilardim, bilardim. Ahmad jigarim. Qalay bo'ldi? O'zidan so'ra. O'zidan so'ra. Man dushga jigarim. Молоденько, молоденько. Ах ты, сука, криса. Hozir men so'rayman. Meron? Nima dedi? Farishta. Kecha qo'tag'ingni bitta hidichi. Rexonani hidi kelmayaptimi? Nima deganing bu? Rexona причем qo'tag'imga? Jinnimisan? Sening qo'tag'im qo'ltig'iga sikib qo'yibsan u qorong'ida. Makafuka.